Paytgacha u yoq tarafdan, ya'ni shu avariyani sodir etgan shaxslar, ya'ni ularni oilasi bilan yoki ularni o'z bilan qanaqadir bir yordamda bo'lyaptimi? Yo'q, kelishmadi ham. Bitta ham yordam berishmadi. Uchinchi kuni keldi. Bizga uchramadi. Shunda ham mani bolam avariyada, uchta bolam avariya bo'lgan, xo'jayinim bo'lgan. Manga uchraman, pastellarga uchrabdi, man ko'rman. Keyin beshinchida kelyapti. Kelib, uchta xotin keldi. To'stupan ham bo'ldi. Keyin nariyoqda bitta vrachlari bor ekan. Через ашо orqali ular informatsiya olib turganda, telefon orqali informatsiya olib uyda o'tirishgan bemalol. U kirib bolani holatini ularga aytib turganda u bola. Keyin iltimos qildik, kelinglar, bizga pullaring, oshlaring kerak emas, hech nimalaring kerak emas, faqat mana shu yerda turib beringlar bizga desak, onasi keldi ertasi kuni, obedgacha turdi, уже bolam bo'lmadi, ketdi. Chaqirtirdim, jon opa, bolam bo'lmadi, keling, desam kelmadi. Kelmadi, o'g'lingizni olib keling dedim. Kutdim, kelmadi. Nima qiladi o'g'lim bor? Nima qilasiz? Nima qilib beradi bolam? Mani borib deyapti. Nima qilib beradi deyapti. Bandal yegan. Ashunaqa gaplar gapirib, xullas ketishdi-da. Xullas shu paytgacha ulardan hech qanaqa bir tayyorlik yordam, boshqa ish narsa bo'lmagan. Surishtiruv masalalari, tergov surishtiruv masalalari. Bugun keldi. Mana bugun tergovchi kelyapti, mana 8-kun bugun kelib, bozorni juda ekspertiza bugun olinyaptida, u сразу kelib tergovchi, сразу o'sha kuni olish kerak ertasi. Avariya bo'lgan kun tergovchi kelmagan. Yo'q, kelmagan. Mana bugun ham kelgan. Bugun kelgan turishni lekin shu tergov. Ovo. Ha, olik. Uni ham tashlab yuborsanglar mayli. Sizni, siz bular bilan qarindoshsiz, to'g'rimi? Qizimiz bolalarimiz bitta og'ir darajada bo'lgan. Reanimatsiyaga uni itarib yotib kirdim. Birinchi man kirdim, dardi bildirmadik. Bolalarimizni o'ta darajada tanimadim-da. Bolalarni ko'plab ahvollarini tanib bo'lmaydi. Bolalarimiz ishi qanaqa bo'lib ketgan bu mani bolalarim. Men qanday boshqa bolalarni ichidan o'qitarib yuribman bolalarim. O'rtada bu
bo'lgan hamma yoq tiqilgan qonlar oqib yotgan bolalar, mani bolam ubas deb o'ylaganmanda, chiqib ketayotganimda sochini o'rnidan tortib qoldim bolamni. Operatsiya doktor kelishdi, betini ko'rib bo'lmasam, taniydigan darajada operatsiya bo'lib kelgan. Sirozda operatsiya qilingan. Sirozda operatsiya qilingan. Suhamanda ichkariga kirib ketgan, tomirni kesib bilan qilib qo'ygan, qon to'xtamagan operatsiya qilingan. Yana qayta operatsiyalar bor. O'zi ayam spisa ikkita. Mablag' masalasi yo'q bu. O'zimiz. O'zimiz. Bor, yetarli. Yuzlari yorilgan, chaynaydigan narsa berma, faqat suyuq ovqat degan, jigari yorilgan, zardob bor, o'yaq yorilgan, to'g'ri yorilmaganda qirra holatda yurib ketmas. Shunchaki qilingan operatsiya endi bo'ladi. Ikkalasi. O'z faqat og'ri qoldiradigan narsa. Mana o'g'lim spisa bilan tortilgan. Kesa keldi, kemasa operatsiya keldi, yana yotqiziladi. Bu tergovchi keldi surishtiruvga, bugun keldi. Bugun keldi. Demak, biz video chiqarganimizdan keyin, u uje mana ikkinchi kun bo'lgan bo'lsa, biz video chiqarganimizga endi yetib kelishdi. Undan oldin birinchi kun keldi deyapsiz. Keldi. Bu narsa qilishdi, bu yo'ldan joy masalasi deb keldi va hammasi bir bo'lganini. Yana birinchi kuni keldi. Bolalar ko'rib chiqib, men bolalarni ko'rib, ahvollarini ko'rib ketdim. Ahvollarni ko'rib, xo'jayin yoniga kirganda, surishtiruvdi, misol so'rash kerak, nima bo'ldi, nima qo'ydi, qanaqa holat. Biz bugun ko'rdik, turqin qanaqaligini, qanaqa insonligini bugun ko'rdik. Tergovchini yosh bola ekan. Uka shuncha kundan beri qaytdingiz, oddiy palatamizda devorda yiqilib tushgan bolalarga ashkur sirasi keldi aka. Bitta 8 kishini hayotda turibdi-ku. 8-inchi kun deganda kirib kelyapti. Noyob insonlar. Hozir demak, o'sha oxirgi marta kelishgandan beri o'sha yo'l tarafdan hali hech kim kelib, ish narsalar xabar olib, na operatsiyaga, na doridan bo'lgan boshqaga yordam bergani yo'q. Hech narsa yo'q. Sudyaga proses boshlanadigan bo'lyaptimi? Oxirgi kun opa keldi, oxirgi dorisini olib berishdi. Turibdi, olibdi, dori olibdi, qarindagi hammadagi to'g'risini aytaman. Palatamda turibdi, olib chiqib ham ko'rsataveraman. Turibdi, shundaycha qizimga nasib qilmadi, olib bergan dorisini. Mani, yo'l taraf bilan o'zi qanaqadir yana bog'lari bu narsa gaplashdikdan bir nima deyishyaptimi, qanaqadir u harakat yo'q, boshqa, chunki butun boshli bitta bolaning hayoti misol so'ndi, undan tashqari bu yerdagi qolgan bolalarning ahvoli. Ular nima qilishmayapti, beg'am yurishibdi. Ular ishonmayapti. Mani, u ishongan odam u tog' bo'lmaydimi, tog'i ham qovlab-qovlab tekshiradigan bo'lsa bo'ladi. Ya bundanmas, misol bir har bir insonda qanaqadir bir mas'uliyat bo'lish kerak edi. Qilgan ishingni, qilgan gunohingni, qilgan aybingni bir yuvish uchun qanaqadir harakat bo'lish kerak. Tushuntirdi, aka keldi, onasiga tushuntirdi. Qizim komada yotibdi, ellikka yil yotibdi. Ko'chadagi anaqa bas bitta insonni urib ketgan, tushuntirdik. Tushunishmadi shunda ham. Kelmadi, ertasi kuni iltimos, opa, keling, turib bering. Turdi keldi, aytgacha turib ketdi. Dorisini bag'riga turib berdi. Mani turgani bitta toqatim yo'q dedi. Mani bardoshlik qilib, mani sog'ligim ko'rdi. Bolalarni ko'rsin, ahvoli qanaqa ahvoldaligini, bolasi nima ish qilib qo'yganini bilsin deb chaqirtirdingiz. Hozir endi operatsiyadan boshqa misol unaqa hayotga xavf soladigan anaqa yo'q hozir bolalarda, xudo xolasa, doktorlar masalasi. Endi Ichini olasiz keyinchalgan maymunimi, tramokan boshqa. Olti oy nazoratda bo'lasiz, ichiniyada bo'lasiz dedi. Demak, qayoqgacha unaqa hozir xavf soladigan anaqa yo'q. Faqat operatsiya qilish kerak. Bolani qarash kerak, tushunamayman. Bo'ldi, sizlarga kattakon rahmat o'g'il. Alloh bolalaringizga sog'lik bersin. O'tganlarni yo'lingizdan katta qilsin. Rahmat. Rahmat. Thank you.
aka, avvalambor rahmat. Biz mana shu holat bo'yicha o'rganishimizga rozi bo'lganingizga. Shu avariya kuni nima bo'ldi? Shu esingizda borini bir chekkadan tushuntirib bersangiz, bunga bir oydinlik kiritsin. 1-yanvar kuni shu akalarimga aytdim, ukamga boramiz. Hammamiz shu yerda o'tirib, yangi yilda ertasiga obshi mazaq qilib gaplashib o'tirib kelamiz. Endi biz ko'pchiligimiz 7-da kulganmiz. Singlim bolalarini oldim, akam bolalarini oldim, hammasini olib ukamga bordik. Borib o'tirdik. Birinchi restda buvamlar tashlab keldim, onamlarni. Keyin ikkinchisida shu keldimda bir 5 minut o'tirib bir piyola choy ichib akam ketdi, yur uyga biz tashlab qo'ygan bo'ldi, bolalarni oldik. Bolalarni olib keyin yo'lda kelyapti. Jiyanlarim ham oldim, singlim bolalari bor edi. Akam bolalari bor edi. O'zimnikilar yo'q edi. O'zimnikilar qolgan ekan. Kelyapti shu so'rbulag'ni yo'lidan iskoch tomonidan shunday so'rbulag' tomonga ketyapti. Uzib svetoforga yetib boray deganda poворотimni yoqib turib nima qildim? Chapga burildim. Burilib chorrahaga kirishimga sariq yondi, yonuvdi. Aeroportdan mashina kelib qoldi. Kelib shu ag'baqa qilmadi ham to'g'ri kelib turib, biz to'rimiz kelib shu qonimga qarab soldi. Qarichi mashina ash yerda nima bo'ldi, tushunmadim. Ko'zimni ochsam, bolalar behush yotibdi. Bolalarni keyin jiyanim o'tib qoldi, borib kechasi shomdan keyin 7:30larda 7:00larda borib jiyanimni qo'yib keldik. O'sha Muxtor akam hamma o'tog'lari bilan borib fanarlarni yoqib qo'yib keldik. Ertasi kuni tergovchi yugurib qoldi. Harakat qilib, bizni ekspertizadan o'tkazib, boshqa qilib nima qildi. Mana ungacha siz mavzuni yoritgan ekansiz. O'sha kuni mavzuni yoritgan ekansiz. Mana kecha kelib tergovchi mani kutib turdi. Undan oldingi safar bir marta tergovchi kelgan ekan. Men kechasi bilan kunduzi bilan uxlaganim yo'q o'zicha. Men ham shu holatda edim. O'sha kuni kunduz kuni uxlab qolgan ekanman, eshikni ochibdi, ochib ketib oldi. Tergovchi. Shunday ishlar bo'ldiki, aka, masalan, biz musulmonmiz-da, odammiz-da, insonmiz. Masalan, bunaqa holatlarga tushganman-da, men aka. O'shanda ham bunaqa nomardlik qilmaganman. Nima qilmaganman? O'zim bo'ynimga olib turib, hamma yoqda hal qilganman. Lekin bu bolalar yoshlik qildimi? Qo'rqdi desiz, qo'rqoqqa ham o'xshashmaydi-da qani bolalar. Qo'rqoqqa ham o'xshamaydi. Unday borsak, yoniga bir boshqacha bolalar aka, o'ziga yarasha normalni bolalar. Lekin bizni ham ahvolimiz unaqa kulaydigan ahvolda emas edi. Seriozli masalada hal ketdi, lekin hech kim bunga oydinlik kiritmadi. Hamma yo'q jimjit. Hech kim kelmayapti. Hamma yo'q nima bo'lyapti ekan, Daje mani mashinamni ekspertizadan o'tkazmasdan shunday o'zlari qolagan, o'zlarini arda g'ayilar, men masalan, men bo'lmasam mashinani qana qilib olib ketadi parkovkaga? Parkovkaga borib, olib kirib, joylab qo'yishibdi. Bu voqeani ham bir chizmalarini noto'g'ri chizishibdi-da, aka, men o'zim kuchsiz holatda bo'lgan bo'ldim yozishdi. Haligi o'zini yo'qotib qo'ygandim-ku. Rulda ketayotganimda hech qachon o'zimni yo'qotib qo'ysam, mashinaga o'tirmayman. Hech qachon. Men yoshligimdan mashina minaman. Ancha bo'lgan mashina minishdim. Bu sizlar tarafdan hech kimlik bo'lmagan. Yo'q. Yo'q, endi so'rab qo'ygandir usta. Yo'q, yaxshi. Bular men jiyanlarim, meni kattasi, meni eng kichigi, uni o'rtadan chiqdi. Bular og'ziga qolmaydi. U yo tarafda bilmadinglar hali ichkilik bo'lganmi yo'q. Endi voqea rivojlari shunaqa biz eshitgan haqiqat gaplar bu uni jonkam aytdi hozir. Alhamdulillah hammamiz musulmonmiz. Xudoga shukr. Bular bo'lmasa ham Alloh yordam berdi ancha. Xudoga shukr. Xudoyi taolo shu sabab qilib sizlarni ham yetkizibdi. Minnatdor shukr. Endi biz haqiqatdan ham chorahadan burilganimizda mashina paydo bo'lib turib shu farasini ko'rdim, xolosman. Tez edi-da. Juda ham 150 mi? Katta tezlikda kelayotgan mashina shunaqa edi. Aka, agar 90 tezligiga yozishibdi, 90 tezlik bo'lganda men burilib ketardim 100%.
bir narsa qilib burilib ketardim aka, men chunki eski shogirdman. Ko'p marta nima qilganman, o'zimni sinaganman. Lekin u 100 dan deb edi, 150 boribdi aka. Laylar yozib ketdimi 90 tezlik? Laylar yozib ketdi 90 tezlik. Ularni pokazaniyasiga. Biz hech qanaqa guvohligimiz, ishtirokimiz siz bo'lgan hamma narsa. Men yo'qman. Ya'ni bir taraflama ko'rilgan. Bir taraflama ko'rilib turib, ularga chora ko'rib olib, sizlar ham mana bugun qanaqa keldi deb, sergoch keldi. Voqeani holatni so'rab surishtirdimi? Qog'ozga hamma bo'lgan voqeani yozib, bugun mana yozib ketdi. Bugun yozib ketdi. Siz kecha qo'yibsizmi? Kecha YouTube'da. Bugun ertaman bo'lganmi? Bugun soat 10 larda adashmasam, tergoch kelib, 10-11 lar, 10 larda kelib mandan ham nimani olib ketdi? Mani nimani olib ketdi? Bugun olib ketdi. Ko'rsatmasin. Ko'rsatmani olib ketdi. Bugun kelib, mani buni oyog'imi, buni yelkam singan joylari shilingan, mani uni boshimi, bu jo'q qismi, bu tizman son qismi, shularda hammasini bugun haliginaqa nima? Ekspertizadan o'tkazishdi. Bugun o'tkazishdi. Lekin ekspertizadan shundan qonun chiqibdi aka. 2019 yil 1 yanvar kunidan boshlab ekspertizada 3 kungacha o'r ekan. 3 kungacha o'tish kerak ekan. 3 kundan keyin bizga 8 kun bo'ldi-yu aka. Birinchida nima bo'lgan? Avariya bo'lgan. Birinchida avariya bo'ldi-yu aka. Endi u menga qarang, mana ekspertiza masalalari uje tushunarli, u yasna, u yo'q tarafda ham mana bansiga borganimiz ham yetishdi. Hozirgi holatda u yo'q tarafdan sizlar bilan kelib gaplashdim, bir nima bo'ldi? Bir qanaqadir bitta narsa. Mani oldimga, mani palatamga 3ta o'g'il bola, bitta qiz bor ekan. Yosh-yosh bolachalar. Mana aytdim, qizim rahmatli, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, taqdir shunaqaki. Bu taqdirga norozi emasman. Doy yozgan buni. Bunga roziman, faqat adolat bo'lish kerak. Adolat bo'lish kerak. Kim aybdor bo'lsa, jazosini olish kerak. Albatta, men Xudoga cheksiz ishonaman. Xudo xolisa ular jazosini oladi. Faqat mani oldimga kelishganda 3ta o'g'il bola, bitta qiz bola keldi. Hozir rulda kimligini ham tergovchi ham bilmaydi, g'ayi ham bilmaydi hatto. Narigi mashinani rulda kim bo'lgan? Bittasi borib, manidim deb yozgan ekan u. Manidim deb yozgan ekan. Qizi vafot etgandan keyin boshqasiga o'tkazib yuborgan. Mana masidim bordi. Mana bastim. Mashinani egasi aniqmi hozir kimligi? Egasi aniq. O'sha bolalarning orasida bormi? Yo'q, bor, bor. Bormi? O'sha bola kelgan. Shu bola shotman degan bola kelgan. Manadim deb 4 kundan keyin keldi. Men bilan men palatamda yotdim, keldi. Kelib, "Ruda manadim aka" dedi. Keyin men ham aytdim, "Uka" dedim. "Shunchalik yoningga ketsam" dedim. Ertadan kelgin dedim, shitta turgin dedim. Animatsiyani deshgin tayda turgan kamchiligi bo'lsa, aytgan qo'lidan olgan dedim, borib olib kelgan tekadan dedim. "Ha, bo'pti aka, men uyga borib, dedi, pulob kelaman" dedim. Bo'ldi. Ertasini kechqurun keldi. Kechqurun kelib gapiryaptiki, "Aka, men uni olib topib keldim, u qilib, birinchi olib qo'ying" deyapti. Cho'ntagidan pul chiqarib, aytdim, "Ukaga, uyga pulingni" dedim. Animatsiyaga tushib, ashikda kutib turgan dedim, "Men hozir tushaman, birlashikda o'tiramiz" dedim. Ertalab kechur o'tiraylik, sanam bir ko'rgan holatda vaqtda juda qattiq narsalar bo'lyapti dedim. Manga u pulini bersa, men nima qilaman? O'zim ham eksiringda yotibman, haligi travmatologiyami, nima 3-chi etajda nervologiyada yotibman. Keyin o'zim mana shu yerda 5 kun yotdim. O'zim uxlaganim yo'q. Aka, men sizga ochiq aytayapman, mana shu yerda men bilan yotgan Otabek aka, Farhod aka bor edi. O'shalar bilishadi uxlamaganligini. Ular ham mendan oldin bir kun oldin borib yotishgan. Men umuman uyqu nimaligini bilganim yo'q. Shu vaqtgacha mana kecha qo'yib kelganimizdan keyin sal ko'ngil orom olib uxladim. Undan keyin uyqu nimaligini bilganim yo'q. Yugur. Keyin u bolani men nima qildim? Ertasiga kutdim, kelmadi. Indiniga ham kelmadi. Kelmadi. 5-larda bordim uyga. Endi chidalmadimdan keyin ukam olib bordi. Borsam bitta o'zdirib o'rtog'i bilan gaplashib turdi. "Uka, uydamisan? Sen uydaman" dedi. "Ketyapman" dedim. Bordim, borib turib. Borishimga uje tip-tip-tip mashinalar to'planib, borlar ko'payib ketdi. Ukaga aytdim, "Sanim ishtimaga kelganim yo'q, prosta bormayotganingga achig'im kelyapti" dedim. Bitta kelsa onasi u bu deyatdi. "Onam" dedim. "Shu bolangizga achinyapsiz" dedim. "Hisobga sog' bolangizga" dedim.
sizlarga ham ozgina kuyunib ko'ryapti. Ofisdasi yotibdi. Sizni bolangiz ishtima bo'lmayapti, Xudoga shukur qiling. Ag'dar animatsiyada jon talashib yotib tushdi, go'day dedi. Sizlar ham borib, jiddiy yo'q bosib turinglar bizga dedim. Menga sizlarni ishlansalaring kerak emas. Просто o'zlaringga ham yaxshi bo'lsa kerak keyinchalik. To'g'ri, agar bironta narsa bo'lib yo biron nima bo'lib qo'yganda, men u bolaga ham aytdim, uka, men seni mana shu o'rtoqlaring bilan ko'rib oldim. Hech kiminga mana shu hech kim tegmaydi. Hech qachon bironta chochingdan tola to'kilmaydi agar men aytmasam. Undan oldin kelaversa, turaverdim. O'shanda ham kelmadi aka. Ertasi kuni kelib, ayasi bir soat, yarim soat turdi, shu bilan ketdi. Qizim oxiri mana shu uyotdagi qopqora o'chib chekinib, bir dona dori beribdi. Shu dori ham qizimga nasib qildi. Qo'yettilar keni masal. Shunday, bir dona dori beribdi, shu ham qizimga nasib qildi. Demak, Alloh xohlamaganda? Ha, qoram qo'shmagan bu qizini qoniga. Qizim Xudoga shukr, imonligida. Shu namozlarni o'rgatib, tayyor. Endi yana bitta hali bizga taqdirda shunaqa nimalar bo'ldi, ma'lumotlar keldi. Bularni aniqmi, aniqmasmi, men 100% bilmayman, lekin mashinadan 2 ta ayol, 2 ta erkak tushdi. 4 kishi tushgan, Nexus 3 dan. 2 ta ayol, 2 ta erkak tushdi. U avariya bo'lgan joyda kamera, mamera bu narsa bormi? Yo'q ekanda, aka. Yo'q ekan. Yo'q. Xullas, mashinani. O, yo'lida bor. Yo'lida bor, lekin bizda hech qanaqa vakolati yo'q uni ko'rib olgan. To'g'rimi? Endi mana bu tergov, tergov bo'lgandan keyin, surishtiruv bo'lgandan keyin ularga gapirib. Men tergovchiga aytdim, tergovchiga aka dedim. Men dedim, shopirman. Ikki marta tergov kirganiga ham bordim tergovchilarning oldiga. Aka, men shopirman dedim. Chizmalaringni ko'raylik. Sen yo'q mumkin emas, faqat sudda ko'rasiz. Qanday bizga qanaqa qonun, qanaqa nima bilan shu nima deyapti? Men ukaga aytdim, haligi bizga bizni tergovchi qilib olib borayotgan ukaga ham aytdim, siz meni ko'rsat, ularda ham nimasini men ko'ray. Qanaqa qatta kelyapti u, ular svetoforga yetmasdan men chapga burilib olganman. Chorrahani emas, bag'rog'iga burilib olgan ekanman. Bunda bu narsa ancha oldida bo'lib, oldinda bo'lyapti. Bag'ri zo'ri bo'lsa bo'lsin. Qaysi kalla bilan kim olsta bola bilan shunday burilib yoradi zo'riga. Sog'lom, sog'lom odam. Odamni aqliga sig'maydi bu narsa. Ancha chorrahadan ancha bag'da beryapti. Mumkin emas. Mumkin emas, faqat sudda ko'rasizlar. Yo'q, baribir bu holatga endi sizlar sud bo'ladigan bo'lsa bitta yaxshi advokat olib, advokat obligatorni olishlik kerak, advokat bo'lmasa bo'lmaydi. Advokat olib, ertaga shu bu hamma chizmalar masalasida ham, guvohlik masalasida ham haqqoniy bo'lish uchun baribir kerak bo'ladi. Bu obligatorning narsa, chunki haqiqat qaror topmasa bo'lmaydi. Endi bu vaziyat to'lig'i shu, shunaqa. Endi mana bitta narsada ikkita ayol, ikkita bola. Bizning oldimizga 3 ta bola, bitta ayol keldi. 2 ta bola. Ha, siz oldingizga. Men oldimga kelgani 3 ta bola, bitta ayol keldi. Men oldimga kelgani shunaqa bo'ldi. Ha, ko'rganlar 2 ta ayol, 2 ta erkak. Bunda ayol kishi bo'lgan ishi. Rolda ayol kishi bo'lgan deyishyapti. Oldidan ayol kishini Аварийный подушка ochilgan. Аварийный подушка ochilgan, o'sha qo'yga uni olishgan. Sizlar уже без сознания bo'lgansizlar. Ular qarsiyasi bo'lgan. Ular ketib qo'ygan. Men o'zimdan ketmagan, men o'zim olib bordim bolalarni. Yo'q, yo'q, tushundim, baribir avariya holatda baribir anaqa ketdi. Yo'q, yo'q, men o'zim dedim, aka. Qanday akamga nomer, akamga nomerga telefon qildim. Siz o'zingiz dedingiz, ular nima qildi ular? To'xtadimi? Qochishdi. Yo'q, qochishdi. Nomerini yechib turib qochishdi. Men zo'rdan chiqqanimda Nexus 3 ta nomeri yo'q edi. Qashsa ham yo'q, qochib olishgan. Prosta telefon nomerini qoldirib ketdi. Ha, telefon nomeri. Akasiga telefon qilgan. Ha, prosta nomerni bilib qoldirganlar. Mashinani nomeri bor. Mashinani nomer ekan. Mashinani nomer qo'yishmaydi. Nomer qo'ymaydi. Mashinani nomeri yo'q.
bizi u kelib urgan mashinani nomeri yo'q. Sizning nomeri yechilmagan, o'z nomeri bo'lmagan. Tanirovkaga qaramadim. Hali o'zi zirenyat pastda tanirovka bo'lib turib, mana o'sha tanirovkalar yechilib, tergovchi kelib, avariyali podushkalarni qirqib olib ketyapti. Tergovchi nima qiladi uni qirqib olib ketdi. Uni gaylar olib tashlagan. Tanirovkani o'sha yerda gay xodimlari yechoryapti. Tanish bilishda ketyapti-da u 100. Nega u mashinani ular tekshirishga haqqi yo'q? Unutturuptu, manın unutturuptu, zapaskaya unutturuptu, balon külüç unutturuptu. Kalk balonu, hamasını akı kit etken de, parfüm kit etken de yazılıp getirdiler. Lekin biz tamamını Matiz'de akı kit etken de hiç kim yok. Hala genç akı geçişti, hala genç ayı gibi. Yani birinciden kamera çıktı deyişti, dayılarda. Uşanızın eğer hükümetimiz, hükümetimiz yok olsa uşalardan körüp, kör olanız da maşinalı. Özü, ben öyleşim böylece, özü. Ben iki de ağzı kirkin. Ben de avarya bölgen payeti oldu, iki taş hopper, ben şu gayrıyla koşu boru, iki taraflama çiziş gerek, değil mi özü? Sen kıyını yedin, ben bir dedim deydi. Bu şoför, bu şoför aytadı. Bu mağiyadan keldim deydi. Şunlar sen eşitmen de böyle kolatlı, kolatlı. Fakat ızdan, ızdı. Yani balon ızdan, ızdan yok ki bir tomonlu mu? Boş kolan yaptı bu mu yaptı? Değil, balon diyem. Torumuzda uru boyanlar ki bastı da. Mesela torumuz bilen kegende 20-30 metreden torumuz olardı. O şanlık sapını olmazsa, ben urgen cahaydan, garacı aşitten vurulgen buldum. Bak, biz uğurganda, biz uğurganda maşini sürülgen bu iş gerek, anca. Uşetten burulganda soplaşı yaptı, nana fikrim. Aşetten çizme bulu yaptı. Biz ağırdan buruluyor yolu basıyoruz, zor ya küçük bir tanesi gibi. Kaptı zor, zor. Olsa bolardan kim küçük bir tanesi. Közümüz. Oşan, canım. Gayet, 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 aytayapti, u Matiz Saev ekan deyapti. U Matiz burulib bergan taqdirda oldiga urganda mashinani Matiz Saev bo'lardi. Chunki u burulib bo'lyapti Matiz, kelib qorni yuryapti. U qanaqa tezlikda kelib yuryapti, i 0 bosim chiqmaganmi? O'shunisini gapirmayapti-da g'ayib xodim. Burulib yo'liga chiqib beribdi deyapti. Bizga biz bu hammasi aql ag'dan-bag'dan eshitilgan gaplaru, lekin İçide hakikat, jüde gör bunlar sana. Şimdi bari bir, aslında bugün vakiyadan, hakikatten misal sile iyi otara bir, aslında onu şu de. O şuan çün benimki bari bir, az yine vicdanlığı, vicdanıyla bu se az yine, halet ki az yine doğru yandaşıp, bitti, bitti, narasidanı, başını yegeniyle düşünüp, az yine halet ki, obyektivni baho berib bunda qaraylar. Potensialni to'g'ri. Shu narsa hozir iltimos sizlardan. Kim eshitayotgan, ko'rayotgan bo'lsa, iltimos. Kim ashetda guvoh bo'lgan bo'lsa, iltimos. Farqi yo'q, kim bo'lgan, iltimos. Hammalaringdan yordam so'rayman. Iltimos. Shu guvohlik beringlar, iltimos. Yuvaqli beriler adalet karar topsan, iltimos. Kim aşette bugün bulsa, kim aşı vakiyede, aşı cahide turgen bulsa, iltimos. Yuvaqli beriler, kaç kepmeler, iltimos. Tahtabıdan uçuraşmıyor diyor, lakin adam da adam bir işi düşer. Yuvaqlar bulsa, eğer komentari olur, koldursun, komentari olur. Başı, avariya bu ülke, birinci yanvar günü saat 20.00 atrafı dedi, avariya bu ülke. Kimdir de bir kanakadır malumat bosa yok ki kimdir korgan bosa iltimos komentariye yazsayla telefon numarıyla taşlasayla biz alakaya çıkamız. Albatta bu her bir insanın vicdanıya havalıdır. Bor narsani boricha yetib yetiga misol haqiqat qaror topishiga o'zingizni hissiyatlarni qo'shgan bo'lasiz. Avvalambor hammangizga bu videoni ko'rib Şu insanların farzandına, tadırıge beyfak bulmagan her bir insange kottakon rahmet etemen. Dokulası bir oğuge, indi
hamma narsa adolat va haqiqat uchun bu yerdagi bizni sud organi, tergovchilar va hokazo hamma faqat haqiqat tarafda bo'lib, bu ishga to'g'ri yondashib, ishni hal qilishadi degan umiddamiz. Chunki har bir insonni joni bu juda ham bir qimmat narsa, qimmatbaho narsa. Biz har birimiz bir marta yashaymiz. Bir marta o'lamiz. Kimdir hayotiga befarqlik qilib, befarq bo'lish, uni hayotidagi shunaqa bir yo'qotishga ko'z yumish va noto'g'ri yondashib, beayb insonlarni ayblash bu albatta noto'g'ri deb hisoblanadi. Hammalarga e'tiboringiz uchun rahmat kattakon. Agar sizlarga Alloh sabr bersin, ilohim bu ish to'g'ri yechimini topib, hal bo'lishini tilakdoshimiz. Xudo xolisa biz ham yo'lingizdamiz oxirgacha qarab, kurashib, haqiqat bo'lishi uchun. Xudo ilohim kimni shu ko'rgan, bilganlar bo'lsa iltimos, Alloh roziligi uchun hammamiz musulmonmiz u. Musulmonlar, har bir musulmon, mu'min musulmonlar bir-biriga aka-ukalar, hammasi. Iltimos, kim ko'rgan bilgan bo'lsa, yashirmasin, yordam bersin, iltimos. Mana men qizimni yo'qotdim. Bitta jiyanim toza oyog'i uzilib ketgan, yotibdi. O'zini o'g'limiz soni singan, sizdan singan, pasidan. Peshonasi yorilib ketgan, operatsiya qilingan. Ularga sabr toqatdaman, Allohga behisob shukr unadir bo'lsin. Faqat men adolat tarafdoriman. Iltimos sizlardan. Kim ko'rgan bo'lsa, guvohlar iltimos. Aniq vaqtini, aniq vaqti, aniq joyini ham aytvoringlar deb. So'rlab, so'rlab chorahasi, bu tomon 31-maytda, bu tomoni so'rlab chorahasi bo'lsa, biz Iskoch deyiladi. Iskoch tarafdan kelayotgandek. Bu sender tarafdan kelyapti. Soat taxminan necha? Soat 25 da. 7:25 da. Svetoforgacha 1 yanvar kuni. Ha, hamma narsani imkoniyati bor ekan. Men bugun konsultatsiya jiccha nima qildim. Hamma narsani imkoniyati bor ekan. Hattoki svetoforda hisob kitob qildirsa bo'lar ekan. O'sha kuni qanaqa rang bo'lgan? Ona shu imini ana shu vaqtda. O'sha kuni orqadan kelayotgan mashinalar bo'lgan. Yonda mayda juda bolalar, odamlar bo'lgan. Iltimos, ashular jiddiy yordam borsa, hamma adolatli narsa, adolatli qaror topadi hamma narsa. Shu narsani aka bobodada mana xudo ko'rsatmasin, boshqa odam boshiga tushsa, qonun ustuvorligi ta'minlanmagan bo'ladi. Bostilib, bosti-bosti bo'lib, yopilib ketaversa, keyin kim qaraydi aka bunga? Hamma hozir hech kim sabr yo'q, mashina deyilganda hamma asabiylashib yuribdi. Lekin mana shunaqa ishlarda shunaqa insonlar ko'zini ochmasa, keyin kim qaraydi aka bunga? Kecha endi siz video qo'ymaganingizda bu tergovchiga bir reaksiya qildirmas edi. Bu shu qozon yopiligicha bu qolib ketar edi. Endi qozon jan yopiligicha qolmasi qo'yganda baribir harakat boshlandi-da, chunki ozgina bo'lsa ham shundan keyin o'sha harakat boshlandi. Tergovchi kelib tushuntirdi, aka, tergov dedi, 3 oylik jarayon dedi menga. 3 oylik jarayonda bo'lib, mani haqqim bor hamma narsaga. Aytdi, mani ishlarim bor edi, bundan tashqari avariyalarim bor. O'shaning uchun band dedim, kelolmadim deb aytdi tergovchi aytdi. Men haqiqatda har doim to'g'ri narsani gapirib kelganman. Xudo xolasa bundan nasiga to'g'ri nima qilib xulosa qilaman. Agar Xudoga, Xudodan so'ramaganim, Xudoda Xudoga aytganim bo'lgan bo'lmaganda sizlar ham bag'ri bo'lmasdan. Bu Xudoning ishi bu. Lekin iltimos, guvohlardan yana bir marta iltimos. Shu guvohlarsiz bizning ishimiz bitmaydi. Xudo xolasa chiqishadi. Alloh ko'ngliga solsa, ilohi diliga solsa, diliga solsa. Men o'ting Man Mahmud Umarjon Muratovich mashhur. Buni suykan, bunisi akam. Bular qadri bo'lgandan keyin menga xabar berishgan. Men yetib borganman, shu bular palataga chiqadigan palataga, reanimatsiyaga olib kirgan. To'rtta bola reanimatsiyaga. To'rtta bola reanimatsiyaga olib kirishgan. Ashu joyda o'zim hammasi tarqalgandan keyin men ukam ashu reanimatsiya ishining tayida qolganmiz. Nima demoqchiman?
birinchi o'rinda shu voqea joyida hash farzandlar uchun hali Asetdagi aholimi yoki yo'lovchimi mashinada ketayotgan yordam qilishib bolalarni zudlik bilan ekstremniga olib kelishgan shoshilinch yordamga olib kelgan odamlarga rahmat o'shalarga. Keyin shu shoshilinch tibbiy ilmiy markazini shu rahbarlariga doktorlariga hammasiga rahmat. 5 kun davomida harakat qilishdi Robiyaxonni saqlab qolish uchun. Qo'lidan kelgandan ham ko'proq harakat qilishdi o'sha reanimatsiyadagi doktorlarga rahmat o'shalarga. Keyin yana gapiradigan gapim endi ko'proq ashitdi men turganligim sababli ular tomonidan hozir endi hamma har xil gapirganligi uchun ular tomonidan o'sha birinchi kuni bitta vakil kelgan. Bitta ayol kishi singlimga uchragan, pul berganda yo'q, mana shu yerda turinglar degan, ular keyin ketishgan. Keyin rosa 3-chi kuni o'sha bolalar akam oldiga chiqib tushayotganda o'sha bolalarni mening ayolim bilan akam ayoli borib gaplashdik. Ertaga ayza olib keling. Shu mana shu yerda turib bersin. Reanimatsiyani oldida. Deb aytildi. Xo'p deyishdi, ertalabga olib keladigan bo'lishdi. Ertasi kuni xullas kelmagandan keyin ukam borib kelgandan keyin kelishdi ayasi bitta opa haligi ayol, o'sha voqea kuni kelgan ayol. Kelishdi, jicha aqa-baqa nima bo'ldi ayollar endi. Jicha kelishganidan keyin kelishdi ertasi kuni. O'sha bola ayasi keladigan bo'ldi. O'sha reanimatsiyaga mana shu yerda turadigan bo'ldi. O'sha ayol ertasi kuni ertalab sahar keldi. Kelib mana shu yerda turdi biz oldimizda doktor bilan ertalab taqotdan keyin doktor chiqib ma'lumot beradi bolalar to'g'risida. Qanaqa o'zgarish bo'lyapti, nima qilamiz bugun? Chiqib ma'lumot berdi, o'sha yerda boradi. Ma'lumot olgandan keyin doktor dorilarni yozib berdi. O'sha opa kirib, doktorni qo'lidan dorilar olib, aptekaga birga tushdik ikkovimiz. Dorilarni olib, yana qon kerak bo'lib qoldi. Men qon markaziga chiqib ketdim. Opa dorilarni olib, doktorning oldiga kirib ketdi. Men qonimni keyin borib kelgandan keyin opa shu yerda turgan edi o'zi. Kutib, abetdan o'tgan edi soat 1lar chamasida. Turdi opa shu yerda. Keyin doktor chiqayotganda men doktorni tomografiyaga olib kirishganimiz tushib ketib, keyin olib chiqishayotganda doktor bilan gaplashganimda hamma narsaga tayyor turinglar dedi doktor. Shu Robiyaxon masalasi. Robiyaxon masalasida hamma narsaga tayyor turinglar dedi. O'sha opa shu yerda eshitdimi, keyin ko'zlarida yosh ko'rdim o'sha bolaning ayasini. Keyin doktor meni yana chaqirdi oldiga. Shu bola qizimizni bo'lmaganligini menga tushuntirib aytdi. Men chiqdim, tashqariga chiqsam, opa ham bilgan ekan ketishdi. Keyin mashina ishlari bo'ldi. Qizimizni ertasi kuni o'sha kuni kecha kechqurunga ulgutib, shomdan keyin joylarga qo'yildi. Joylar jannatda bo'lsin. Keyin ertasi kuni ertalab bitta yosh katta opa-qo kelishdi. Keyin amakisi men deb o'zini tanishtirdi. Bitta aka, men o'zim akam banisadaligi uchun men fatahachilar kuzatayotganim uchun u amakisi bilan gaplashaman. Opa-qolari so'rida o'tirib, tilovat qilib, haqqilariga duo qilib ketishdi. Bugun ishlar shu, hamma bizga yordam ko'rsatgan, shu mahallamizdagilarga, qarindosh urug'larga, mana shu yerda turgan. Yonimda turib, nima kamchiligim bor deb harakat qilib, shu qizimni tashab qolishiga harakat qilgan hammalariga rahmat. Hamma xalq O'zbek xalqi, hali bir-biriga
yordam beradigan xalq, rahmat hammalariga. Alloh rozi bo'lsin. Qo'limizdan hech nima kelmas ekan, hamma yo'g'ini qildik, lekin bizni qo'limizda bas ekan bu ishlar. Alloh irodasi, Alloh taqdirida. Lekin bizga nima endi nimasi? Faqat haqqoniy, hamma yo'q, haqqoniy bo'lsa biz shuni tarafdorimiz. Hech kim hali birovni aybdor yo endi oldin bunaqa gaplar ko'p, lekin organ xodimlariga xohlasa ishonib qolamiz aka. Xohlasa. Mana shu ishlarni to'g'ri olib borishi, to'g'ri xulosa chiqarib bizga qaror qilib berish kerakligi shu ishonib qolamiz aka. To'g'ri qaror qilib aka, chiroyli zamin usulimiz bizga ham chiroyli tushuntirsa biz ham tushunamiz. Mana bunaqa hodisalarni haqqoniy bo'lganini ko'rsatib chiroyli olib ketib, hamma yo'llarni zo'r olib ketishganda biz ham bunaqa ishlarga tushmagan bo'lardik-da, to'g'risi. Endi shunaqa peshonamizga yozilgan ekan, mana o'zim mana shopir, o'zim shopir bo'lsam ham ayoqda qolib ketdim, mana o'sha polisda olib kirib nimaga yotqizib qo'yishdi palataga. Shu bilan qolib ketdim. Lekin atti tezligi 30. Maytapti chorak. Cheklangan tezlik 30, u tomonda ham bu tomonda ham bor 30 nak. Peshi 30 nakining ichiga